Siz tanlayotgan odamingiz sizni darajangizda bo'lishi kerak yoki undan balandroq bo'lishi kerak. Masalan, aytishadida, mandan ham yaqinda taksiga chiqdim, aytyapti: "Siz qarang", deyapti. Endi gaplaridan sezyapman nimadirlarni, lekin aytyaptilar, типа aytyapti: "Siz mana, masalan, hozir darajangiz, aytaylik, ustoz ekansiz". Endi man ustoz deymanda, endi o'zimni haliyam dars beraman, boshqa deyman, ustozman deyman. U aytyapti: "Siz qarang, ustoz ekansiz", deyapti, "o'qimagan, вот mana taksist", deyapti, o'zini aytyaptilarda. Endi taksist bola bo'lsa, ya'ni lekin harakatchan rosayam bola bo'lsa, siz anaqa qilgan bo'larmidingiz, deyaptida. И endi man aytyapman, что bilmadim, nasib bo'lishi mumkin deb aytyapman, lekin javobim ichki taraflama yo'q. Nimaga bu? Qarang, bu yerda hozir anavi tabaqalantirish emas umuman, shunchaki, masalan, man o'zimni bosib o'tgan yo'limni bilaman и o'sha yo'lga, nima desa bo'ladi, anavi yana noldan chiqishni man xohlamaymanda, bundoq olib qarasa. И bu narsa, manimcha, hammani o'zini xohishi, hammani o'zini, endi standart desam g'alati bo'ladi, lekin umumiy olganda hammani o'zini xohishi и Shaxsiy standart. Shaxsiy standartim да. Ya'ni man o'zim этот yana noldan ko'tarilishni xohlamayman, chunki man уже noldan qanchadir darajaga baribir chiqdim и bu narsaga baribir oson bo'lmadi chiqqanim. И nima desa bo'ladi, ochig'ini aytadigan bo'lsam, yana shu narsani qaytib anaqa qilishni xohlaysizmi desangiz, Yo'q. Man yo'q degan bo'lardim да. Man yanayam дальше ketmoqchiman bundan и noldan ko'tarilayotgan odamni baribir siz anaqa qilishingiz sizni qanchalik, qanchadir ma'noda baribir chalg'itadi deb Har ikkala o'ylayman. taraf uchun ham. Har ikkala U uchun taraf ham uchun og'ir ham. bo'ladi. Да. Man o'ylayman, bu savolni nima.